16 mavsumning 17 yoshli ishtirokchisi Mushtari Begim yosh bo'lishiga qaramasdan har sohada o'zlarini sinab ko'rmoqda. Shu bilan birga Olov pazanda reality shousining bu galgi sonida ham o'zini sinab g'olib bo'laman deya qattiq kirishdi. Buni esa vaqt ko'rsatadi. Men ismim Mushtari Begim, yoshim 18 da. Qashqadaryo viloyatining Nishon tumanida davolat topganman. Hozirgi kunda esa Toshkent Davlat Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyot universiteti akademik litseyining 2-chi bosqich talabasiman. Hozirgi kunda jurnalistika sohasiga qiziqqanligim tufayli o'zimni har xil intervyularga, san'at sohasida bo'lib o'tadigan tanlovlarga hamda yoshlar o'rtasida o'tkaziladigan badiiy uchrashuvlarga qatnashib turaman. Radioda biroz muddat ishladim. Hozirgi kunda o'qish bilan bandman. Kelajakda ommaviy axborot kommunikatsiyalar universitetiga o'qishga kirish niyatim bor, xudo xohlasa. Bo'sh vaqtim bo'ldi deguncha taom tayyorlashni xush ko'raman. Shu paytda Olov pazanda ko'rsatuviga ko'zim tushib qoldi hamda bu ko'rsatuvga qatnash ishtiyoqi menda paydo bo'ldi. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana bugun Olov pazarda ko'rsatuvning 16 mavsumining 3-chi ishtirokchisi men Ishbolatdan Mushtari Begimman. Oilada ko'p bozorlik qilmayman. Asosan uydagi kattalar bozorlik qilishadi. Bozorga kirsam ko'p narsa olmayman o'zim. Asosan o'zimga kerak bo'lgan narsalarni olaman. Bugun 3-chi sonda mani navbatim hamda bozorlik qilgan keldik va mani qo'limga 2 smisim pul berishdi hamda 15 daqiqaning ichida bozorlik qilib bo'lishim kerak. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Lahm go'shtlaringiz necha pul ekan? 90. 90 ming so'm. Qancha qilib berasiz bizlarga? 88 ming. Voy, kelishtirib bering. Undan kam bo'lsa. Sizlarga atak 90-92 sotib beraman. Ko'rib kelamiz bozorimizni. Qimmat etibdilar. Hali 2 ming so'm ham narsaga yetish kerak. Necha pul ekan lahm go'shtlaringiz? 88. Necha pul qilib berasiz? 88. Kelishtirib bering. Voy, kelishtirib bering. Qiymalaringiz necha pul ekan? Lahmdan qiyma chiqarib berasizmi yonimizda? Unda menga 300 gram lahm go'sht bering. 50 bo'ladi. Necha pul bo'ladi shunda? 30 ming. Xo'p, 30 qiyma berasiz, qiyma chiqarib berasiz lahmingizdan. Tashlimi? Yo'q, boshqani ozgina kesib qiyma chiqarib berasiz. 200 gram qiyma kerak. 200 gram. Hoz go'shimizni qiymadan chiqarib olamiz, qiyma qilib olamiz. Ungacha boshqa narsalarni olib kelsak bo'ladimi? Sizning xohishingiz. Qarang, biz ungacha boshqa narsalarni olib kelamizda. Xo'p, tuxum, shakar, sut, sariyog', ya'ni sut mahsulotlariga boramiz. Necha puldan qilib berasiz? Mana bularingiz necha pul? 1400. Mismli tuxumlar ham bo'lardi-ku. 6000 bo'lar, 6000 beraman. Mayli, xo'p, 6000 beraman. 6 dona bering. Bozorlik uchun mablag' yetadimi? Yetsa kerak, xudo xolasi eplaymiz. Mayda yo'qmi? Yo'q. Ugursi bo'ldi, xudo xohlasa. Nimalar bo'lyapti? Hayajonlanaman. Uyga borib pishirishda. Vaqtim yetar ekanmi? Rahmat kattakon, baraka toping. Tvorojniy ser berasiz. Assalomu alaykum. Necha pul ekan buningiz? 27 ming beraman. 29 sotaman. Kelishtirib bering, 25 ming. 25 ming bering. Yana narsa olamiz-da. 27 ming. Qaymoq, saxrni pudra, sut, sariyog', kartoshka bo'ldi. Titiladigan serni balchiqa bo'ladi-ku. Donali yo'qmi? Balchiqa. Qancha pul? 22 ming. Yo'q, shart emas. 27 ming dedingizmi? 25 ming berib, pulim yetmaydi. Iltimos. Mana. Rahmat kattakon. Baraka toping. Sizimiz kerak. Ha, qaymoq berib olaman bir qaymog'ingizdan. Necha pul ekan? 5 pul. Bo'ladi. Rahmat kattakon, baraka toping. Keyin sariyog'ingizdan qancha qilib berasiz? Necha pullik bo'ladi ushangiz? 5 pullik bo'ladi. Yo'q, qimmat. Ha, 5 ming. Mashinaga yetadi. Yetadi. Mana 10 ming so'm. Yana nima bo'ldi? Pulimiz yetsa bo'ldi ishqilib. Rahmat kattakon, baraka toping. Xo'p. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Jonim, nima kerak ekan? Menga kolbasa kerak. Necha pul qilib berasiz ekan? Kelishtirib bering. Pulim yetish kerak edi. 28 bering. Yo'q, bittasi ko'pdi menga. Bittasi ko'p. Beradiganingiz bormi? Bering.
Neç pulli bo'lsin? 15 milli bo'lsin. Sir olmoqchim kerak. Yaramay. Siringiz neç puldan? 85 mingdan 125 ming, 115 ming. Nima degan sir? To'g'risini ayting. Bozorlik qilib turasizmi o'zi? Albatta, qitiraman. Bugun qanday taomlar tayyorlaysiz? Bugun men gulyash qilaman, kabob, somsa qilaman, xudo xolisa. Keyin super salat. Rahmat qatadigan, baraka toping. Xo'p. Qo'sh olgan ketaylik. Keyin desertga ajoyib nashta qilaman. Nech pul bo'ldi? 50 ming kerak. 50 ming? 2 ming bo'ldi. Mana mashina. Mashina sizdan bersiz bo'ladi. Rahmat. Assalomu alaykum. Nech pul ekan saqlni pudringiz? 5 ming? 3 ming bersam bo'ladi? 100 gram. Menga 3 ming bering. Rahmat, ketdik. 2%ligingiz nech pul? 2%lik 11 ming. 10 mingdan oling. Mayli, o'shangizdan bera qoling. Nechta? Bitta. Bo'l, bera qolayman keyin. Paket kerak emas? Yo'q, kerak emas. Rahmat, ketdik. Sutni ham oldik. Mayonez. Mayonez ham bor. Nech pul? Eng arzoni 6 ming. Nech pul ushlaysiz? 20 ming. Pulim yetmaskanda 15 ming bersam bo'lmaydi. Bering. Rahmat kattakon, arzon qilib berganingiz uchun. Assalomu alaykum amaki, sirli palchkalaringiz nech pul ekan? Sirli palchkangiz nech pul? Kilosi. Salatga-da pulim chegaralanganda. Yana qo'shimcha 5 ming bor. Mana. Assalomu alaykum. Salat ballaringiz nech pul ekan? Kelishtirib berasizmi ko'proq olsak? Nechta? Bitta salat bargi bering. Bitta ko'kat, bitta shivit. Keyin bulg'or qalampirlaringiz nechta pulda bularingiz? Bular aralashiga 45 ming. Bitta-bitta kerakmi? Ha, bitta-bitta kerak. Qancha bo'lib ketadi? Qimmat bo'lib ketmaydimi? Og'irga chiqmaydi. Kichiroq-kichiroqdan olib beraman. Ha, hammasidan bitta-bitta solib beraymi? Sarg'i bilan qizilidan berasiz bitta-bitta. Bularingiz bilan nechta pul bo'ladi? Hal ko'p narsa olishim kerak-da, kelishtirib bering. 15 ming, bu yerda 5 ming, 20 ming. Jami 20 ming bo'ldim. 15 ming bersam bo'ladimi? Qarang, pomidoringiz necha puldan? Ha, qattiqroqmi? Ha, o'zim tanlab olsam bo'ladimi? Mayli. Salatlik kerak-da, 5-6 kishi. Shuni qo'yib bering. Keyin bodring ham. Necha pul bodringiz? Bodringimiz 3 mingdanmi? 5 ming so'mamizda. Kelishtirib beraman uni ham. 3-ta bodring yetadi. Yetadi. Pulingiz yetsam, xudo xohlasa. Yana nimalar olishingiz kerak? Piyoz bilan kartoshka qopdi. Hozir oladigan mahsulotlarimiz. 7 ming bering. 7 ming? 10 minglik bo'ladi-da. Sizga kelishtirib berdim. Mana 7 ming. Sog' bo'ling. Rahmat kattakon. Xo'p, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Kartoshka 4 dona bering. 4 dona. Ha, 4 dona kartoshka bering. Piyoz 3 dona bera qoling. Nech pul bo'ldi? 2000. Kelishtirib berasiz. Nech pul bo'ldi opajon? 6 ming bo'ldi, 5 ming bering. Xo'p. Rahmat kattakon. Xo'p. Mablag'ingiz qancha qoldi? Qo'limda 25 ming pul qoldi. Qaray, olchalaringiz nech pul ekan? Hatto olchalarimiz 12 ming beraman. 12 ming? Mana, mana hatto. Kelishtirib bering. 10 ming beraman. Kattarog'idan kerak-da menga. Olchanmi? Ha. Olchan kattasi bo'lmaydi, gilos. Ha, o'sha gilosingizdan kerak-da. Voy, yo'q. Mana bizdan donaga qo'yib berasizmi, olib, ana qilib. Kelishtirib bering, pulim yetish kerak-da, ser ham olishim kerak hali. Menga 5 minglik bering, yetadi. Ha. Rahmat. Aziz yurtdoshlar, hamda Olov fazanda ko'rsatuvining jonajon muxlislar, bizda 20 ming so'm pul qoldi, hamda bu pulga biz sir olamiz hozir. Rahmat kattakon. Uyga borib endi tez ovqatlarni tayyorlashga o'tamiz. Qani ketdik. Bugun birinchi marta butun bozorlikni hamma narsani qilish o'zim bo'ynimga beribsizlar. Qo'yibsizlar, bugun mana qildim. Ozgina qiynaldim. 28 minut ketdi, 2 ming so'm tejalib qoldi.
Mana hozir biz bozorlik qilib kelib bo'ldik, hamda mahsulotlarimizni hammasini terib, hamda mehmonlarimiz kelishiga tayyorlab qo'ymoqchimiz. Birinchi bo'lib, desertimizga kerakli bo'ladigan mahsulotlarimizni muzlatgichga qo'yib olamiz. Undan so'ng esa salatni boshlaymiz. Birinchi bo'lib tuxumlarimiz chaqib, qovurishdan boshlaymiz. Tuxumlarimiz chaqib bo'lganimizdan keyin tuz solamiz hamda aralashtiramiz. Tayyor bo'lgan tuxumli massamizni esa endi pishirib olamiz. Hozir tovani biz yog'lab olamiz, ozgina miqdorda. Endi esa kabob somsamizni xamirini qilib olamiz. Biz birinchi bo'lib unni sovib olamiz. Hamda tuz sovib olamiz, bir chindim. Hamrimizni endi tindirishga qo'yamiz. Endi esa salatimiz uchun kerakli bo'lgan mahsulotlarimizni olib kelib oldik, hamda pishirilgan tuxumimizni uchburchak shaklda to'g'rab olamiz. Mana shu ko'rinishda qilib olamiz. Endi esa bodringlarimizni to'g'rab olamiz. Buni ham uchburchak shaklda to'g'rab olamiz. Bodringimiz 3 ta yetadi. Endi esa kolbasamizni ham shunday qilib uchburchak shaklda to'g'rab olamiz. Endi sirka. Salatimiz ko'rib turganingizdek tayyor bo'ldi. Endi esa qizlarimiz kelgandan mayonez aralashtirib, biz buni chiroyli qilib tortib qo'yamiz. Super salati kechasi bilan internetdan ko'rib chiqqanman. Qanaqa bo'ladi, qanaqa tayyorlanadi, uydagilardan so'rab, harakat qilib, lekin yaxshi ko'nglimdagidek chiqdi. Kabob somsamizning qiymasini boshlaymiz endi. Buning uchun bizga piyoz hamda 400 gram qiyma kerak bo'ladi. Biz birinchi shishib piyoz to'g'rashdan boshlaymiz. Iye, yig'layapsizmi? Ha, yoshlanib ketdim, piyoz to'g'ragancha. Oshxonaga kamroq kirib turasizmi deyman-da? Ha, ayam qilarlar, ba'zida man qilib turaman. Endi esa tayyor bo'lgan, to'g'ra bo'lgan piyozimizni yaxshilab tuz hamda ziravorlar bilan ezib olamiz.
Kuzum aç gitti. Ancadan beri yığlama geldim sabah. Bakalım da yığlama aldım. Zoravarlar kança kub bose, şimdi tam yakışı buladı. Ameyle bu cayna. Odatda kebab somsani tayyorlashda ko'proq qiyma ko'proq bo'lsa, shuncha shirin bo'ladi. Piyozdan ham ko'ra. Piyoz ham albatta o'zgacha bir ta'm bag'ishlab turadi. Endi esa ziramiz qo'shib oldik. Bu massani yaxshilab aralashtiramiz. Endi esa tayyor bo'lgan massamizni cho'plaga terib chiqamiz. Ana endi qolgan parchalarimizni ham xuddi shu tarzda qilib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek go'shimizni ham siximizga tortib oldik. Endi esa xamirimizni yoyib, o'rab chiqishimiz qoldi. Qani ketdik. Mana xamirlarimizni oshirib oldik. Endi esa biz buni yoyib olamiz. Xamirlarimizni xuddi shunaqa qilib hammasini dumaloq qilib olamiz. Ana endi esa xamirimizni yoyib olamiz. Xamirimizni xuddi shu shaklda yoyib olamiz hamda sixlarimizga qarab o'rab chiqamiz. Xamirimizni yoyib oldik. Endi esa qiyma shashligimizni qo'yib, yonlarini kesib olamiz. Kesilgan joylarni esa mana bu shaklda olamiz. Masalalashib qoldim. Hayajonlanyapsizmi? Mehmonlar kelishiga ham ozgina vaqt qoldi, shuncha ozgina hayajon bor. To'g'risini aytsam, buni birinchi marta uyda qilib ko'rishim. Qolgan xamirlarimizni ham shu tariqa yozib, hamda sixlarimizni o'rab olamiz. Mana kabob somsalarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni esa 180 gradusdagi duxovkamizga 40 minutga qo'yib qo'yamiz. Kabob tayyorlashda anaqa go'shtlarni sixga tortishda qanaqadir yumshoqlik bo'lganda sal qo'rqib ketdim, o'xshamasa-chi degan narsa o'zimda paydo bo'ldi. Mana endi berishgan ballardan bilib olamiz, qay darajada o'xshagan yoki o'xshamaganini. Va nihoyat 3-chi taomimizni tayyorlashga ham yetib keldik. 3-chi taomimizning nomi gulyash. Ya'ni Kaliforniyacha gulyash tayyorlaymiz. Bizga kerak bo'ladi sabzavotlar, go'sht, tuz, priprava hamda ko'katlar kerak bo'ladi. Birinchi ishimizni go'shtimizni to'g'rab olishdan boshlaymiz. Go'shtni to'rt burchak shaklida, juda katta ham emas, kichik ham emas to'g'rab olamiz. Go'shtimiz ko'proq lahmroq bo'lsa, juda ham yaxshi chiqadi. Ko'rib turganingizdek, mana go'shtimizni to'g'rab oldik. Endi esa piyozlarimizni to'g'rab olamiz. Qoshiq un solib aralashtirib, go'shtimizni ulab qo'yamiz.
qozonimizga yog' hisob oldik. Endi yog'imiz yaxshi qizguncha kutib turamiz hamda go'shtlarimizga qovurib olamiz. Bulg'or qalampirlarimizni ham to'g'rab olamiz qovurish uchun somoncha shaklida. Endi esa go'shtimizni tuzlab olamiz yaxshilab hamda ziravorlarimizni marinovat qilib qovursak, ziravorlarimiz go'shtga yaxshi bir o'zgacha ta'm beradi. Endi esa go'shtlarimizni solib olamiz. Endi esa kartoshkalarni to'g'rab olamiz. Endi esa sabzimizni ham to'g'rab olamiz. Endi piyozimizni solib olamiz. Go'shtimiz qurib turganidan yaxshi qovurildi. Hop. Endi esa seldir ko'katimizni ham ovqatimiz ichiga solib olamiz. Ichiga 2 qoshiq un solardik, endi massamizni aralashtiramiz. Ovqatimiz ham tayyor bo'lib qoladi dedi. Kaliforniyacha gulyash tayyorlash menga juda ham yoqdi, chunki hamma narsani oson-oson qovurib oladi. Shu taom tayyorlash eng osoni bo'ldi. Ana endi shirinligimizni tayyorlashga o'tamiz. Shirinlik tayyorlashimizda birinchi avval 3 dona tuxumimizni chaqib, shakar bilan aralashtirib olamiz. Ay, bilmadim. Shoshmasman. Albatta, mehmonlarimiz kelib kutib qolishmasin deb. Shakarimizni solib aralashtiramiz. Endi esa 100 gram sutimizni qo'shib olamiz massamizga. Hamda 100 gram sariyog'imizni eritib, mana ko'rib turganingizda eritilgan sariyog'i 100 gram qo'shib olamiz. Hamda razrih etlarimizni ham solib olamiz. Bir chimdim tuz. Hamda bularni yana ozgina aralashtirib olamiz. Kakaomizni ham solib olamiz. Yo'g'e. Bul davet izlediğiniz için. Şurma kesin. Tuzu joyda. Yaxşı ama. Endi esa unimizni solib olamiz. Mana shunaqa qolipchalarimizga massamizni solib olamiz. Qurib turganingizda massamizni endi 180 gradusda 35 minut 40 minutga duxovkaga tiqib olamiz. Ana endi esa keksimizning ustiga kremimizni tayyorlab olamiz. Kremimiz uchun bizga tvorojniy sir, qaymoq hamda saxrli pudra, ya'ni shakarni blenderdan o'tkazilgan.
Birinchi bo'lib farugli pishlog'imiz sovib olamiz, so'ngra mikserda ozgina aylantirib olamiz. Aylantirib olingan massamizning ustiga qaymog'imizni ham solamiz. Qaymog'imiz suyuqroq ekan. Agar qaymoqni quyuqroqni olsangiz, maqsadga muvofiq bo'lardi. Mikserda aylantirib olamiz. Endi esa saxirning pudrani ham solib olamiz. 2 qoshiq hisob ko'ramiz. Agar massamiz suyuqroq bo'lib ketsa, yana saxirning pudra qo'shib, quyiltirib olishimiz mumkin. Shokoladli keks tayyorlash. Qo'rqib-qo'rqib tayyorladim, lekin o'xshadi degan umiddaman. Barcha taomlarimiz tayyorlab bo'ldik. Mehmonlarimiz kelgandan keyin taomlarimizni birinma-ketin tortib qo'yamiz. Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum qadrdonlar, sevimli kanalning sevimli muxlislari. Ko'rib turganingizdek, va'daga vafo, biz siz bilan ekran orqali Olov pazanda loyihasi 16-mavsum 3-chi ishtirokchimizni xonadonlarida didor ko'rishib turibmiz. Qizlar bilan birgalikda mehmon sifatida Qadam Ranjida Ayla degan ikkim tashrif buyurdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldinglarmi qizlar? Yaxshi keldingiz. Rahmat. Nigorxon charchab qolmabdimi? So'rab oldinglarmi? So'radik. So'radik. Joydami hammasi? Charchash navbati endi bugun Kenjatoyimiz Mushtari begimga. Shundoq ekan chorlaymizmi qizlar? Mushtari begim? Labbi. Mayin turpasta tayyor turibdilar. Va alaykum assalom. Yaxshi keldinglarmi? Charchamadinglarmi? O'zingiz charchab qolmadingizmi? Rahmat, xudoga shukr. Yaxshisiz? Rahmat. Chaqirim chiroyli ko'rishadi. Ko'zlar so'zlashyapti hozir. Ko'rishyapti, bir-biriga mehr bilan qarashyapti. Bugun bizi go'zal kichkintoy erkatoyimiz. Yaxshi qalay oshxonada charchab qolmadingizmi? Rahmat. Oshxonaga ruxsat beramiz. Oshxonaga yo'l oladilar. Hozirlagan salatlarni dasturxonga tortiq qiladilar. Mana, yaxshi o'tiringlar, charchamang. Rahmat. Xo'sh, salatga nima aytganding, Nigora? Super salat. Kela qoling, mushtari begim. O'zlariga o'xshagan chiroyli qilib dasturxonga tortiq qilyaptilar. Mana bu yerda choy. Nigoraxon, chaqqon qizimiz. Ko'rinishlari juda ham go'zal. Ko'rib turganingizdek, salatimiz dasturxonga tortiq qilindi. Nomlanishi ham ajoyib ekan, super salat. Shundoq ekan, qizlarga yoqimli ishtaha tilaymiz. Va biz sezib turganingizdek, mushtari begimga ruxsat beramiz, oshxonaga yo'l oladilar. Yaxshi o'tiringlar. Rahmat. Qizlar yoqimli ishtaha. Yoqimli ishtaha. Super salat yeb ko'rdim, hozir ham yeb kelyapman. Yoqdi. Super salat haqiqatda super ekan, nomkamas. Menga juda ham yoqdi. Mazasi ham, tortilishi ham juda ham chiroyli, mazali, kamchilik topolmadim. Super salat juda ham shirin chiqibdi, yaxshi, menga yoqdi. Super salati menga yoqdi, kamchiliklarni ko'rmadim. Super salat menga juda ham yoqdi, kamchiliklar umuman yo'q. Ta'mi, hamma narsasi joy-joyida. Super salat. Shaxsan o'zimga yoqdi. Qizlarimiz ham albatta o'z fikrlarini aytib o'tishdi. Ana endi oldinda issiq yegulik. Xo'sh, issiq yegulikka nima hozirladi ekanlar? Shashlik somsa, kabob somsa. Dasturxonga tortiq qilishga adashmasak tayyorlar. Ha, mavzuni eslatib o'tishimiz kerak. Biz kecha qizlar bilan birgalikda bugungi mavzuni hayotingizda bo'lgan eng oxirgi qiziqarli voqea haqida suhbatlashamiz degandik. Hozir eslashib, biroz kulishib ham olamiz. Nima deylar, eslab turinglar qizlar. Madina boshlab beradi. Xo'sh, Madina. Xo'sh. Hayotimda hech esimdan chiqmaydigan bitta voqea bor. Maktabda 7-sinfli paytimda onam uyda yo'q bo'lgan kunlari, asli Samarqandlik bo'lganim uchun hovlida turamiz. Hovlida tandirimiz bor. Tandirda o'sha non yopishga juda ham qiziqqanmanda, onam kelgunlaricha ularga sovg'a qilaman. Shu o'zim non yopdim, oyijon o'rgandim deb ko'rsataman deganmanda tayyorlanganman. Xamirni ichiga o'sha achitish uchun solinadigan drosh solish esimdan chiqib qolgan. Uni kechgacha kutganman. Achitqi deyiladi. Achitqi. Xamir turish.
Kechgacha kutganman, nimagadir non hech o'zgarmagan. Keyin esimga tushib qolgan, har bitta zuvalani ichini ochib, boyaga achitqidan sop chiqqanman. Olov pazandali 7-sinflikdan boshlangan ekan. Yaxshi, bunaqa uslubni hali eshitmagandik. Xo'sh, nima natijasi bo'lgan endi? Bitta opacham kelib qolganlar, qarindosh opacham, nima qilyapsan deganlar, shunaqa non yopmoqchi edim deganimda, keyin o'zim yordam beraman deganlarda, qaytadan biz u xamirni tayyorlab, o'z holatiga keltirib, achitib, tayyor qilib bo'lganmiz. Olov yonib turgan jarayonida borib, non yopdik deganlar va nonlarni qo'lim bilan borib tandirga bitta urib yopishtiraman deganimda, kuchim shu darajada ko'plik qilganmi bilmadim, yangi tandirni shundan nonni yopishtirganimda ikkiga bo'lishan mayli, qo'lim tashqariga chiqib ketgan. Uydagilar nima deyishgan keyin? Voy, keyin birinchi bo'lib dadam kelib qolganlar uyga. Keyin dadajon deb qop-qora nonlarni ko'tarib turganimda, voy qizim deganlarda kulib. Ha, barakalla qizim, bu hamma novoylarning nonidan ham eng chiroyli non bo'pti deb maqtaganlar. O'rganasiz deganlar, undan keyin o'rganib ketganman. Juda yaxshi. Mohinur, sizda bo'lganmi shunaqa voqealar? Dadajonimlarni yukli mashinalari bor edi. Shuncha darajada mashina haydashga qiziqqanimligimdan o'sha mashinani olib ishdinglar. Dadamni o'zim tuzatib olaman deb ustiga olib borib haydab o'sha mashinani mana 8 yil o'sha mashinani haydaganman. O'zlari tuzattirib olib o'sha mashinani haydagan ekanlar. Dadam rosa ham xursand bo'lib, keyin menga Spark mashinasini sovg'a qilganlar. Spark avtomobilini sovg'a qilgan. 8 yildan keyin faqat yana dadajonlarimiz. Bizda bugun dadajonlarimiz birinchi o'rinda mehribonlik bo'yicha ana endi sekingina xulisa tomonga o'tamiz. Esimda qolgani, bizga yangi yilda bizda buyurtmalar ko'p bo'ladi. Umuman uxlamayman, ya'ni bolam oldimda onam qarab o'tiribdi-lar-da. Qizim Soliha yig'lavotdi-da, keyin onam voy qaravarasanmi dedi. Ha, hozir deyapman-da, Solihaga so'z qantiqvonmi? Omidi-da, so'z qantiqvonmi? Omidi. Keyin bitta qarasam, onam og'zlari. Onam og'zlariga so'z qatqiyapman deb, onam tushunmadi. Sen nima qilyapsan deb aytdi. Voy sizmi deysiz? Endi o'zimga kela olmayman deb yomon bo'lganda o'zim xolat men shunaqa darajada bo'lib qoldim. Shunchalik charchabman. Voy ajoyib bo'lgan ekan. Nigora, xo'sh, sizlarni mehmonga chaqirishimdan bir kun oldin bo'ldi. Syomkaga kiyishim kerak bo'lgan ko'ylagimmi? Azgina joyga yog' tekkan ekan. Shuni endi ketqizish maqsadida o'sha ketqizadigan narsaga solib ezib qo'yuvdim. Bratula, kelib qarasam oqarib ketibdi. Ko'ylakning rangidan. Rang qolmagan bo'lsa. Ko'ylakning rangi qanaqa edi? Yo'q bo'lib ketibdi, oqarib. O'zi rangi qanaqa edi? O'zi rangi yashil edi. Yashilmasa oppoq bo'lib qoptimi? Oq bo'lib qolgan. Bizning qizlarimizda mana shunday ajoyib, ajoyib voqealar hayotlarida bo'lgan. Albatta, ana endi bizda issiq yegulik. Marhamat. Xush kelibsizlar, charchamadinglarmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Xo'sh, vaqt bo'ling. Ana. Kabob, somsa. Voy, kichkina qizimiz, yaxshigina chatoq chiqib qoldi, yaxshi ma'noda albatta. Juda chiroyli, tortiq qilinishi ham chiroyli. Qizlarimizga yoqimli ishtaha. Biz mushtariy begimga ruxsat beramiz, oshxonaga yo'l oladilar, asosiy taom uchun hozirlik ko'radilar. Yoqimli ishtaha, albatta sizlarga yoqadigan umiddaman. Marhamat. Rahmat. Rahmat. Qizlar joylar olinglar. Kabob somsa ko'p yeb ko'rmadim, ozgina yeb ko'rdim, yoqdi. Kabob somsalari ham juda zo'r bo'pti. Umuman gap bo'lishi mumkin emas. O'zim kutganimdan ham ortiq darajada. Kabob somsa juda ham yaxshi chiqibdi. Kamchiliklari yo'q, tuzlari ham joyida. Kabob somsa ham juda ham mazali bo'pti. Ya, maza qilib yedik, yoqdi menga. Kabob somsa ham juda ham shirin, mazali, mazasiga gap yo'q, yaxshi. Go'shti sal qattiqroq bo'lib qolgan, lekin yaxshi. Kabob somsa bizga ma'qul bo'ldi.
kızlarımız fikirlerini aytib o'tishdan endi bizda asosiy taom. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Kim yordamlashdi? O'zim qildim. O'zingizmi aniq? Albatta, o'zim qildim. Kechasi bilan internetdan ko'rib, dasturxon bezatish, mana ko'rib turganingizdek narsalarni qo'limdan kelgancha ota-onamiz energiya qarat qo'ymaslik uchun harakat qildim. Juda ham chiroyli harakat qildilar va bugun o'sha taomlarni tortiq qilinishi ham o'zlariga xos. Shunaqa ekan qizlar, yoqimli ishda ha. Mushtari begimga biz ruxsat beramiz. Oldinda shirinlik, ana undan keyin davramizga o'tamiz. Yoqimli ishda ha. Yaxshi o'tiringlar. Rahmat. Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q, zo'r. Ha, mayl. Kaliforniyacha gulyash yeb ko'rdim. Menga yoqdi. Bahoni qizlar berishadi. Kaliforniyacha gulyash juda ham ajoyib chiqibdi. Mazasiga gap yo'q. Menga yoqdi. Kaliforniyacha gulyash ham yaxshi, chiroyli. Tortilishi ham o'zlariga mos, kreativniy uslubda. Bu ham yoqdi menga. Kaliforniyacha ovqatlari, ziravorlari sal ko'payib ketibdi, lekin menga yoqdi, baribir yedim. Kaliforniyacha gulyash yaxshi chiqqan, lekin sal tuzi pastroq. Menga sal unisi yoqmadi. Mana qizlarimiz o'z fikrlarini aytib o'tishdi. Qani endi navbat shirinlikka. Marhamat. Xush kelibsizlar, shirinlik. Vaqt bo'ling. Shirinligimiz ham juda ham chiroyli mana dasturxonga tortib qilindi. Endi shirinligimiz nomini aytib o'tasiz. Shirinligimiz keks. Shokoladli keks edi. Shokoladli keks. Keks. Men kakaodan foydalandim. Demak, qizlar, uzoq kuttirmaymiz. Yoqimli ishtaha hamma qarab xayol surib qoldi. Hozir mazasini bilib aytamiz. Marhamat. Alinglar. Shokoladli kekslarga umuman gap yo'q, zo'r. Shokoladli keks menga yoqdi, juda ham yaxshi chiqdi. Desertlariga shokoladli keks tortdilar. Bu ham o'zlariga o'xshab shiringina bo'pti. Qo'llarida ko'rmasa, menga juda ham yoqdi. Shokoladli keks qizlarga ham yoqqan bo'lsa, xursandman. Shokoladli keks mazasi yaxshi, lekin ozgina kamchiligi bor, sal tegi kuyganroq chiqdi. Bugungi kunimiz ham juda ham mazmunli o'tdi. Yosh bo'lishlariga qaramasdan oshxonada haqiqatdan ham a'lo darajada o'zlarini ko'rsata oldilar. Shirinlikka keladigan bo'lsak, qizlarimiz o'z fikrlarini aytib o'tishdi. Bugungi taom nomiga bo'lgan fikrlarini bildirishdi. Baholar qo'yildi. 10 balli baholash tizimasida men mushtari begimga 10 ball qo'yaman. Sabab hammasi joy-joyda va kutib olishda ham juda ham chiroyli kutib olganliklari uchun. 10 balli baholash tizimasida 10 ball beraman. 10 balli baholash tizimasida mushtari begimga 10 ball beraman. Hamma ovqatlari yoqdi, did bilan bezatilgan, juda ham chiroyli kutib olishdi. O'zimga 10 ballik tizimi bo'yicha 10 ball berardim. 10 balli baholash tizimasida 8 ball beraman. Sabab o'sha keksida sal kuyganroq va ovqatda sal tuzi pastroq. Ana endi xayrlashsak bo'ladi. Uzoqqa xayrlashmaymiz, chunki bizda 4-chi ishtirokchimiz Mohinur. Qachon bizga kelasizlar endi mehmonga deb kutib-kutib va nihoyat navbatlari yetib keldi ertaga. Qizlar bilan jambuljam bo'lgan holatda Mohinur xonadonlariga yo'l olamiz. Mohinur, tayyormisiz? Tayyorman. Juda yaxshi. Ertaga qizlar mening uyimda mehmon bo'lishadi. Ozgina hayajondaman. Taomlarni xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha o'xshatib beraman. Demak, ertaga Mohinurxonning xonadonlarida sizlar diydor ko'rishamiz. Buguncha esa xayr, salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Sevimli kanaldan uzoqlashmang. Salomat bo'ling.